Что? Dekanim kelgan. MBlarimga поддержка qiling. Dekaning kelgan fahm farosat yo'qmi, o'ylaydimi ular? Bachalarimni o'g'li otasi yetim qolaydimi? Ey! Dekan keldi. Vahima-ku. Salom alaykum, domlajon. He, ber ustaxonam, molxonam. Asl gap, domlajon. Bir ustaxona endi. Bir ikkita mo'lchal ishlaydi sira. Ha, yaxshi, yaxshi. Bu havo ham isib ketib, bitta kolachaga yugurib kelasan. Xo'p, biladi. Ye. G'ib biladi, ishim degan bo'lish kerak ekanda, u uston bir otmaydi. Ha, shuni aytma. Endi domlajon so'ragan ayb yo'q, ichasizmi? Yo'q, e. Chekasizmi? Yo'q, e, kalla bormi? A, ichmasangiz, chekmasangiz, a bu shogirdchaga nimadan dars beradi? Unga fahm farosatdan dars beramiz. A, uni bilsa yaxshi, uni bilsa yaxshi. Nima bo'libdi? Buni karburator teshilibdi. Moshinchani zab zo'ridan olibsiz lekin, ey, mana qarang, oyligingiz qancha edi, domlajon? 5 million so'm. 5 million? Ha. E, a 5 million bo'lsa, a, bu moshinchani narxi bir 400 million, bu pulni qayerdan olasiz deyman. Qiziqmi sizga? Ha? Sog' bo'lar. Yedi, yedi. Qiziqmayman, bo'ldi, tushundim. Bo'ldi, o'z karburatorni ko'raman. Domlajon, Ha. a bu o'tgan oy bu shogirdcha 4 million 700 ming pul oldi. Aha. A nima qilding desam, reper chiqardim, embelarim ko'paydi deydi. Endi hangomada, domlajon, g'azab kelib qolibsiz. Endi man bularni ishlash uchun borku eshakda ishladinglar, sizlar nima deysizlar? Bizami? O'qidimiz, diplom oldimiz. Keyin bir katta joyga borib eshakda ishlaysan deydi. Ha, to'g'ri aytar ekansizlar. A buni svechasi ham ketdi-ku. Moshinchangiz taq bo'ldi, sizga pitsa Ha, aytdik. Rahmat, rahmat. Pitsa qayerdan? Ebi, Bellissimo pizzadan. Yangilikni eshitmadingizmi? Yo'q. Mana Bellissimo pizza ilovasini yuklab olasiz. Aha. Yangi foydalanuvchilarga 70 ming so'mga pitsa aytsangiz, ana 30 ming so'm chegirmasi bor. Zo'r ekan. 35 minut ichida yetkazib beradi pizzachasini. Ha, rahmat, rahmat shogirdjon, rahmat. A bizga olib bermaydi muttaham. Bu moshinchani zo'r qilib berdi usta. Endi xizmat haqi qancha bo'ladi? Endi xizmat haqi ancha bo'ladi, lekin hurmatingiz bor. Rahmat, rahmat, rahmat. Siz bemalol haydab ketavering. Bitta iltimos man bor. Xo'sh. Mana shu jiyancha 2 oy darsga bormaydi. Ha, endi sizni embilarga qarashasizmi deyman. Tushunarli. Sog' bo'lasiz. Salom, sog' bo'ling, domlajon. Sog' bo'ling, domlajon. O'ling. هوا هوا یه هوا یارم بیاید.